Assalomu Yaqin kelisham alaykum. qiyin Azizlar, bo'lib ketdi. navbatdagi velosipedlarimiz bitib, Bitta velosiped olmasam bo'lmas ekanda endi. chiqyapti. Germaniyada. Ja, Eduard velosiped ham. Keling, keling aka. Assalomu alaykum. Ey baja. Velosiped magazinimi bu? Ha, Ha, to'g'ri yaxshi, keldingiz aka, yaxshi. kelavering. Velosipedlaringiz xizmat? nechi pul? Har xil narxdagi. Bu tashlab yuboravering velosipedni. Bu endi pul topar velosipedim endi hozir Bo'ldi endi. endi 12 qo'yib Yo'q, qo'y endi, mandan xafa bo'lmagin endi. Bor endi, san ham bir yangi velosipedga almashtirib olaman. Bu nechi pul bu? Xo'p, sizga qanaqasi kerak? Nechi pul Endi kerak? Manga 1 millionda atrofida, 1 milliondacha ortib qolsa ham bo'laveradi. Bor. Xo'p, velosipedlar bizda serob, har xili bor aka. Bu mana shu velosipedni meni ko'ring, man o'zimga ham ma'qul bo'ldi, yurish turishi hamma yeri Qani bir joyida. Minechi. Agar yoqsa, shuni beramiz sizga savdolashib. Vo, jonni rohati-yu bu. Shuncha pul topaman, shuncha E, bo'ldi, qaytavering endi, taqsir aka. Bilmayman, ey. Bugun ham mana shu velosipedni olib minib ketay. Bugun ham olay. Ha, xayriyat, qaytdi. Bugun ham olay. Ha, bizga mana shunaqa Ha, xabarlar ana, keltiradi. bo'lar ekan-ku mana. Xabarlar. Bir zumda shahardasizda Kim obuna bunda. bo'lib, layk bosgan bo'lsa, ancha muncha chegirmalarimiz Yo'q, bor. ma'qul tushdi bu. Yaxshimi? Bu nechi pul bu? Xo'p, 1 800 000 so'm aka. 1 800 000 so'm. Rabbim Ha, arzonroq qilib berasizmi? Tushirib beramiz aka. Endi Nechi pul qilib beray? Ayting, ko'nglingizga. Aniq eski velosipedi juda oshini oshab, yoshini yashab bo'libdi aka. Uni g'ildiraklarni chiqarib olib ketaveraman. Ha, shu bitta bitta maydalab qo'ni qo'shni tarqatib yuborasiz. Bunga nechi pul deyapsiz endi? Xo'p, nechi pul berasiz? Xo'p, 1 600 000 qilib bersak bo'ladimi aka? Ya, unga jichalim bo'lib qolaman. Zo'r 1 velosiped. Million Xitoyda velosipedi ham 1 million yonib beradi aka. 14 beraylik. 1,5 million qilib Ha? beraylik aka. 1,5 million. 1,5 million. Xo'p, 1,5 million ham mayli. Agar layk bosib obuna bo'lgan bo'lsangiz aka, Ha, подписка. 200 ming arzon berasiz. Kelishilgan puldan 200 ming olib qolasiz. Плюс сетка, qulf, kalit qo'shib beramiz. Bonuslar. Muhtaram yurtdoshlar. Faqat telefoningizni olasiz. Mana layk bosgan odam obunachizman desangiz, kelishilgan narxdan 200 ming kam berasiz. Bunga bitta original сетка, qulf, kalit hamma yo'g'ini beramiz. Muhtaram yurtdoshlar, sizlar ham mana shu подписка bo'lib, layk bosib qo'ysalaring, 200 ming so'm chegirmasi bor ekan. Ha, bu garantiyasini qanchaga berasiz? 3 yil xolos aka, 3 yil 40 qatsa kelaverasiz. Ha, agar 3 yil qanaqa oldi qismi, o'rta achimlik qismi, o'q qismi, orqa apparat ichki qismiga 3 yil garantiya. 3 yil beramiz. Garantiya berasiz. Juda ham ma'qul. Lekin mana uni abadasini o'g'lisi kelib bir joyga ursa, qiyshaytirsa, unga javob bermaymiz. Ha. Faqat ichki qism, ehtiyot qismlariga 3 yil garantiya beramiz. Ma'qulmi? Endi muhtaram yurtdoshlar, sizlar ham подписка bo'lib qo'yinglar. O'qchi svetofordan o'tgandan keyin chap qo'l tarafda kelyapti ekan. Juda ham arzon, yaxshi, качество si yaxshi velosipedlar ekan. Menga Sizga juda ham berdik shu yoqdi. velosiped, Mana meni qulluq o'rayapsiz. bo'lsin deb qo'yasizlar, yurtdoshlar. Qulluq bo'lsin, yaxshi kunda Laykni mining. bosinglar, подписчик larim gazini bosinglar. To'ylar muborak.